Allo. Alo. Assalomu alaykum, Gulchehraxon ona, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz a'lomi? Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Ay, yo'q. Avvalambor, bugungi shodiyonalik, bugungi shukronalik ayyomingiz, yana bir xayrli yoshingiz, 50-bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Tashakkur. Ayni damda biz sizga esa tabriklar yo'llash loyihasidan qo'ng'iroqni amalga oshirmoqdamiz. Aynan shu loyihaning xodimi, boshlovchi Zarinaxon bilan suhbatdasiz. Rahmat, rahmat. Nima deb o'ylaysiz, sizni bugungi shukronalik, shodiyonalik ayyomingiz bilan kimlar yoki qaysi bir yaqin mehribon insonlaringiz tabriklab qolgan bo'lishlari mumkin? Bilmayman, bolalar, o'g'lilarim yo kelinim bo'lishi mumkin. Yo o'g'lilarim, yo kelinim. Albatta, siz uchun aziz hamda qadrli bo'lgan barcha oila a'zolaringiz nomlaridan sizni judayam hurmat qiluvchi, qadrlovchi, jonajon, mehribon keliningiz Nargizaxon opamiz nomlaridan, qolaversa barcha oila a'zolaringiz, shirindan shakar nabiralaringiz, barcha yaqin qarindoshlaringiz sizni bugungi kun bilan tabriklab qolibdilar. Rahmat, rahmat. Tashakkur. Agarda qimmatli vaqtingizni 5 daqiqasini olsamda, keliningiz Nargizaxon opamiz tomonidan sizga atab yozib qoldirilgan samimiy dil izhorlarni sizga yetkazib qo'ysam, xo'pmi? Mayli. Unda diqqat bilan tinglaysiz. Assalomu alaykum, mening mehribonim, jonajonim, oyjonim. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Oilamizni, qo'rg'onimizni ustuni bo'lgan o'zimning mehribonim, jannatim, umringiz uzoq bo'lsin. Aziz boshingiz omon bo'lmoqligini Allohimdan so'rab qolaman. Oyjonim, qalbingizda o'ylagan, dilingizda tuygan barcha orzu umidlaringizni Allohim o'z inoyati ila ijobat aylasin deyman. Hamisha go'zal duolaringizda bizlarni duo qilib yurishligingizni so'rab qolaman. Oyjonim, mehribonim, baxtimizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qaynona deb emas, oyjonim deb ko'rdim. Menga shunchalar mehr berdingizki, onajonlarim ikkaligini his qildim. Boringizga Allohimga ming ming shukrlar aytaman. Oyjonim, o'g'lingiz sizni judayam yaxshi ko'radi. Jannatim onam deydi. Onam bor, davlatim, omad bor deydi. Ilohim, yonimizda, quvonchli kunlarimizda yonimizda bizlarga bosh bo'lib yuring. Sihat, salomatlik, boqiy umr va shu umrga yetgulik quvonchlarni sizga tilab qolaman, oyjonim. Robbim Allohim o'zi sizni o'z jannatlar ila hamda rahmatlar bilan mukofotlasin deyman. Kulgan yuzlaringiz g'amni, kulgan ko'zlaringiz esa sonamni ko'rmasin deyman. O'ylagan, ko'zlagan barcha go'zal orzu tilaklaringizni Allohim o'z inoyati ila ijobat aylasin deyman. Sizni bugungi shodiyona, bugungi shukronalik unutilmas ayyomingiz bilan yana bir bora chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman, oyjonim. Rahmat, rahmat. Rahmat. Rahmat, iloyim o'g'lim bilan qo'sha qarishsin, bolalarning rohatini birgacha ko'rish nasib qilsin, iloyim bolalarimga. Rahmat. Tashakkur. Bizni o'ylar yagonam, aritgan ko'p g'amxonam, oqibatli bir donam, hammadan zo'r qaynonam, boshim silab bolam der, 40 mayizni bo'lib yer, farzandim der, qadding ker, deydi mening qaynonam. Bag'rini kulib ochib, qalbimga nurin sochib, jahl qilmasdan qochib, hammadan zo'r qaynonam, yuvib, tarab o'stirgan, o'zi yemay yedirgan, bizga bolasin bergan, farishtada qaynonam, kuyovim o'g'lim degan, kelinim qizim degan, xuddi o'zimday degan, qaynonam mening onam, asrab yurgin sen Alloh, sog' salomat qil panoh, jannatim mana shu moh, hammadan zo'r qaynonam, jonim mening qaynonam, mehribon mening onam deya yakun olingan edi mana shunday samimiy dil izhorlarimiz, tug'ilgan kun tabrigimiz. Rahmat, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. To'g'ri kutmagan edim. Juda nimada qoldim. Hayajonda, ko'zimda yosh bilan. Rahmat, iloyim Alloh rozi bo'lsin. Iloyim bolalarning rohatini ko'rsin. Tashakkur. Bugungi shodiyonalik, bugungi shukronalik unutilmas ayyomingizni albatta yaxshi kutib oling, salomat bo'ling. Bo'pti, mayli, rahmat, rahmat. Omon bo'ling. Xo'p. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Oilamizning go'zal mezboni, o'g'il-u qizlarning oromi joni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni, onajonimni tug'ilgan kuni. Munisginamni, mo'tabarimni, mehribonimni tug'ilgan kuni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni, onajonimni tug'ilgan kuni. Saxovat seli, daryo dengizim, matonat bardosh, mehri tengsizim, tanholar ichida tanho yolg'izim, onajonimni tug'ilgan kuni. Chiroyligim dilbarim, oyi jannat zot, men uchun go'zal siz bilan hayot.